Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlarim, yaxshimisizlar? Biz bugun Farg'ona viloyati Buvayda tumani Xo'jobod mahalla fuqarolar yig'ini Xitoy mahallasidamiz. Ushbu joydagi Xitoy mahallasidagi X harfi tushib qolganligi haqida video qilib chiqqan edim. Buni to'g'ri tushungan mana shu mahalla aholisi, mahalla raisi, hammalari, mahalla faollari birga mana shu X harfi tushib qolganini bilibdi va X harfini joyiga qo'yib qo'yibdi. Buning uchun mana shu mahallani yoshi kattasidan tortib bog'cha bolasigacha rahmat etmoqchiman. Sababiki bu Xitoy mahallasida meni vatandoshlarim haqiqiy mehnatkash, samimiy, ochiq ko'ngil, mehmondo'st, haqiqiy dehqon insonlar yashaydi. Buning uchun men sizlardan faxrlanaman, g'ururlanaman. Mana shunday meni qilib chiqqan videoimni to'g'ri qabul qilganlaringga, barchalaringga rahmat aytaman, akalar. Xudo xolasa biz buyuk ishlarni boshidamiz. Buyuk ishlar mana shunday mayda ishlardan boshlanadi. Mening maqsadim vatanimga, vatandoshlarimga xizmat qilish.